Mana. Aka hamma ko'zlari bo'g'ib bo'g'ib tayyorlab qo'ydim. Mana kichkina xonasi ochiladi, ichkariga ochiladi. Bunaqa qilib charxni qilib qilib qo'yganmiz. Tayyor qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa. Hammasi. Endi listimizdan magnitli pulsoy degani ertaligi kelib qoladi chamamda. Xudo xohlasa. O'shani qarab turibmiz. Mana kesakisi. O'sha ana listimiz xudo xohlasa ertalab kelib qolsa, egib to'rt tomonni bosaveramiz aka. Hozir mana yerda boru listlar haligi 1.7 listlar bor ekanda. Pulsoy emas, minisoy deydi. Na magnitli emas ekan. O'shanga pulsoy deganimizga nima qila olmadi hali. Ertaga xudo xohlasa kelib qolsa bizniki pulsoy deganimiz shu yerda egib tayyorlab как положено qilib xudo xohlasa o'rnatamizda.